Приветик, qizlar, bugun sizlar bilan Muslimka GM. Man sizlar bilan bugun challenge olaman, ya'ni bu yerda четыре, вот to'rtta qog'ozchalar и bu yerda har xil типа наказание desam bo'ladi, lekin наказание emasda bu yerda. Chunki bu yerda nima deydi? Xullas, man hozir sizlar bilan bu qog'ozchalardan hozir o'zidan nima qilishimni aniqlab olaman va shunaqa korzinka типа idishchamizdan tanlab olamiz. Qanday, ko'zimni yumdim. Ko'zimni, конечно, aralashtiramiz va bu yopiq. Shuning uchun ham aralashtirib olamiz. Так, mana shuni tanladim. Bir jim nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, уже bildim. Hovlini supurish, ya'ni hovlini tozalash. Qaranglar, no deb ham yozib qo'yibman. Yo'q, hovlini supurish, ну, menga yoqadi. Lekin bu yerda yaxshi narsalar ham bor edi. Ochib ko'ramiz. Bu xohlaganini qilish faqat qog'ozdagilardan. Вот agar menga shu tushganda, bloknot bezatishi, либо mana buni tanlar edim, chunki bu yerda sayr qilish bor edi. Ну, okey. O'zi uchtasi, to'rttasidan bitta yomon bor edi, o'sha tushdi menga. Chunki omadliman, hazil. И bizani korzinkamizda вот mana bor edi. Misim bor ekan, значит, biz shopping qilar ekanmiz-da. Ana, xo'rozchada. Hazil, hop, shopping emas. Значит, bilganda ko'chaga chiqolman desam ham bo'lmaydi, chunki uyda свет yo'q edi. И так yorug' emas, shuning uchun ham katta olaman. Bitta yorug'. Sizlar like va подписка bosib qo'yinglar, mundoq bosib qo'yasizlar. Bu qiyin emas. Sizlardan faqat shuni so'rayman. Bo'ldi. Начали. Ping pong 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 degan. Hovlini supurish uchun birinchi o'rinda bizga supurgi kerak. Вот нашла уже. Va gullarga suv quyganman. Просто обожаю gullarga suv quyishni yoqtiraman. Doim emas. Chang yemasligi uchun suv sepmasam ham yaxshi, lekin yopishib qolishi yomonda. Так что menga chang-pang xalaqit bermaydi. Supuraveraman. Начали. Ya'ni мусор emas, вот sal мусор, lekin botli shu мусор emas. Chunki bu yerda jiyda bor. Jiydamidi o'zi bu? Ну да. Hamma yoqqa мусор qilyapti. چشم باریدن تو رو تا دیدم با هم بازی کرد شدم تاریک تر چیکار کردی با دلم وای چیکار کردی با دلم وای چیکار کردی باز دلم خواست چشم باریدن تو رو تا دیدم با هم بازی کرد شدم تاریک تر Вот Sofiya ham keldi. Sofi bu. Sofi. Voy, Sofi. Kameraga hi qilib qo'y. Hello qilib qo'y. O'sha ham hello. Ko'ziga обзор desam, ha, astag'firullah, ko'zing chiroyli desam, shunday. Voy, Sofi. Mayli. Jonim, mana jonim. Mana yopish, qarasam bu. Qarasaqasan san. Ha, mayli. Like bossinmi? Miyav deb qo'y. Miyav. De. Давай. Miyav. De. Dedan. U yog'ini supurishmayman, xullas supurib bo'lgandan keyin ko'rsatam. Qancha chiroyli qilib supurib oldim. Вот наша Софья. Uchun videoga o'tgan rahmat. Hammali endi biz suv sepamiz. Вот bizda mana shunaqa огород, bu yerda bedala o'sadi. Quyolarimiz hozir yo'q, lekin o'lib qolishdimi yo so'yardik. Ancha oldin bor edi. Xolos beda qo'ylarimizga и bilmadim kimniki. Yo'q, bu yerda beda emas. Ana bu beda ham, вот beda ham bor. Bunaqa o'zi o'sib ketadigan gullar ham bor. Ну вообще вот qalin. Вот man hozir tushib ko'rsataman. Hasharotlar yo'q, думаю. Вот видите, qanday ko'rsatsam bo'ladi? Hozir mana mamitini turibdi-da bu. Voy, mana shu yerda yugurib yuramiz. Qaranglar. Qanaqa qilib ko'rsataman? Bir ham yotgim kelyapti. Nagalik hozir ezganim bilinadi-da bu yerda. Да, беда вот полностью. Har xil hasharotlar uchib yuribdi. Ну, короче, Вообще uzun-da. Прикиньте, вот mana qatimda turibdi. Ну, baribir uzun sizlar. Ё-моё, вот chiqaman, просто вау. Bular nima? Ha, desam. O'tlar oddiygina. Mayli. Hozir uzun. Ko'rdinglar, надеюсь. Ha, bitta o'tni uzib ko'rsatdik. Вот. Uzun o't. Вот man ezib kelgan joylar. Suv olishim mumkin. Oh. Bizni so'k yo'q deydi. Tavba, o't yeyapti. Ovqat berishim kerak bu bechoraga. Isrofgarchilik qilmaymiz albatta, isrofgarchilik yomon. Sofi, ichasanmi? Nega o't yeyapti bu, kim biladi? Suv ichmayapti lekin, chanqamaydi shekilli. Ha, zumradday suv. Suv bo'lding, Sofi, yig'lama. Endi voy. Yerdan ushlab ol. Ah! Suv quyib chiqamiz. Yo'q. Turguli ham bor. Qo'yib qo'yamiz ularga ham. Imam bittagilarga bir ushlab qaranglar, to'kilib yeganman. Og'ir ekanda. Chiroyli ko'rinar ekan. Qalay qo'yyapman. Voy. Ham bitta qo'lda kamerani. Bitta rayhonchilar bizda endi o'syapti. Hemen gulni qaranglar tushirligimni qaranglar. Bu tagida mayda chuyda. Allah, bizlarga yana bitta suv kerak, chunki qolmadi. Voy, gul chiqib bo'ldim hamma gullarga. Hozir ko'rib chiqaman. Xohlamaysizlarmi? Unda yaxshi. Unda mana mashinada farqi yo'q. Maytligim suv sepib chiqaman. Lekin men zo'ratirib ko'tarib hamma yoqqa suv qilib ham chiqdim, lekin qo'yib chiqishimiz kerak albatta. Конечно, конечно. Bechora telefon xorlanyapti, suv bo'lib ketdi. Shopping qilib chiqayman hozir. 1 minut. Bale, o'tkechalarda nima ko'rinish? Osmonni qaranglar. Voy, urilib ketardim. 1000 so'm uchamiz, sizga bilan bezovta qilamiz. Ochilmayapti, 3 soat kutdim. 2 soat emas endi. Ko'p kutdim demoqchiman. Ochisharmikan, balki ochishmoqchimasdir. Xullas, ochishmadi, ortiq kuta olmayman. Bu uyga. Qaranglar. Shu ham chiroylilik bo'ldim, mayli. Wow! Voy! Mana shu красота. Go'zal. Всем пока, qizlar, like va подписка bosingizdan chiqmasin. Albatta bosib qo'yinglar, sizlarni yaxshi ko'raman. Kommentariyalarni ham yozib turinglar. Hozir savol beraman, shu savolga javob topasizlar. Savolga javob topmaysizlar. Короче, bugun nima ovqat yedinglar? Shuni yozib yuboringlar. Obedga.